Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda Gidro kollej, автодорожный kollej, keyin Narxoz institutining yaqin yerda joylashgan кирпичный дом da ikkinchi qavatda 4 xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. Azizlar, местоположение si ham zo'r. Bu yerdan 19, 18 marshutlari o'tadi. Bu yerda eng avvalgi Qaldirg'och magazini, Vashchi magazin, yonimizda yana Aktepa Lavash, avvalgi Evrika magazin domi, Talarakda Rayhon bozor zo'r место da joylashgan. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham, umuman problema yo'q. Suv, свет, gazlar bor, transport o'tib turibdi. Ajoyib место da magazinlar ham bor, hurmatli vatandoshlar. Главный местоположение si zo'r, ham dik yo'lni ustidagi дом imiz. Qani ketdik esa birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz. Kvartiramizga yetib keldik, hurmatli vatandoshlar. Ikkinchi qavatda joylashgan кирпичный дом da 5 qavatli binoni ikkinchi qavatida 4 xona kvartiramizlar. Kirgandan beri yana bir xonamiz bo'lgan, перегородка ni olib tashlaganlar, azizlar. Bu yerni talon hisobida foydalanadigan место qilib qo'ydilar. Baland pol bo'lgan, tegi podval. O'ng tarafimizda bu yerda ikkinchi xonasi, keyin 3, 4 xona общий. Yon tarafda hojatxona, yuvinishxona отдельный, oshxona, keyin veranda qismi joylashgan. Birinchi chetdan ko'rsatib, tanishtirib boramiz. Местоположение si yaxshi. Gidroni yonida yana berimiz спальня qismi bo'ladi, devorlar однотонный fonda, bu yoqdan verandasi bor, azizlar. Eshiklari yog'och eshik, oyoq tellari pol. Bu yana baland pol qilganlar. Bu tarafimiz verandasi bo'ladi. Yana mayda chuyda qo'yish uchun место qilib qo'yibdilar. Hurmatli vatandoshlar, aynalari akfa ramlaridan ekan. Suv, свет, gazdan umuman problema yo'q. Yonida o'qishlar ham bor. Avvalgi Narxoz, hozirgi pedinstitut, gidro kollej, автодорожный kollejlar yonida дом imiz. Kvartiramiz joylashgan. Bu yerimiz ham спальня, hurmatli vatandoshlar. Спальня miz ham yana bir 3 dan sal ziyodroq, 3 metr deyar ekanlar, 3 metr bir bor, 4,5 metrlar bor. Vallahi mir однотонный fonda. Bu yonimiz to'rtinchi xonasida, ya'ni zal qismi. Yana, hurmatli vatandoshlar, uchu Wallah 3 metr bor. Uzunasi 570 razmerda tushgan. Bu yerda bilasizlar, suv, свет вообще problema emas, azizlar. Yerimiz hojatxonasining oyoq tellari kafel, devorlar shiraja kafel, bu yoqlar yuqorilab plastik qilingan. Eshiklar yog'och eshik. Bu yoqda yuvinish xonasi bo'ladi, azizlarning. Oyoq tellari kafel bilan, devorlar yarim bellacha kafel, yuqorilar plastik qilingan. Vanna, раковина lar qo'yilgan. Bu tarafda esa oshxonasi bo'lgan. Oshxonani verandaga o'tirganlar, azizlar. Bu yerda kir mashina to'shchilari, azizlar, gaz счётчик lari bor. Oshxonamiz bu yonimizda baland pol qilingan. Bu yerdan bir место si bilan ovqatlardan место qilib qo'ysangizlar bo'ladi ekan. Местоположение sini aytib o'tsak, Gidro kollej yonida 5 qavatli binoni кирпич ni ikkinchi qavatida 4 xona kvartira, hurmatli vatandoshlar. Narxi 430 million so'm, kelishadigan yeri bor, kelib ustida ko'rib, kelishib olaversa, dokumentdan umuman problemasi yo'q. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon, ajoyib sifatli xonadonlarni taqdim qilib boramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.